Adab Sibertin Gövçiler, selam. Medeni Meclisimizde hoş gelipsiz. Son haftada Afganistan'daki tanıklı kuşukçı sanatkar Abdul Ahad Sahar ağlamdan kuz yumgan. Haberlerge göre Sahar cenabları yenge hicri yıldan iki gün mukaddem öz ana yurtu Faryab vilayette vefat etken. Abdul Ahad Sahar 1385 hicri şemsi yılıda Maymana şehrinde tavallud topgan. Sahar kuşukçilikini maktab zamanından başlagan. Keyin esa Kabul radio ve televizyonuga borib o'zbek tilida qo'shiqlar ijro etgan va shuningdek ayrim musiqiy guruhlarni ham rahbarlik qilgan. Hamkorim Mohjabin Qaysoriy ushbu san'atkorning hayoti va ijodiga nazar tashlaydi. Bu faryoblik mashhur o'zbek qo'shiqchisi marhum Abdulahad Saharning ovozi edi. Abdulahad Sahar 1956-yilda Faryob viloyatidagi farhangsevar bir oilada dunyoga keladi. Maktabni esa Faryob viloyatining markazi Maymana shahridagi Abu Ubayd Javzjoniy litsasida bitirgandan keyin oliy bilimni Mazori Sharif shahridagi ta'lim va tarbiya yurtida tamomlaydi. Janob Sahar bilim olish yonida qo'shiqchilikni ham tark etmaydi va buning yonida musiqiy sohasida ham faoliyat olib borishadi. Abdulahad Sahar yoshligidan qo'shiq aytishga boshlagan. U rasmiy va g'ayrirasmiy farhangiy va siyosiy yig'inlarda o'zining dilrubo qo'shiqlari bilan aholi ko'ngliga joy olgan mashhur qo'shiqchilardan biri. Uning 50 dan ortiq kaset qo'shiqlari borligi haqida ma'lumotlar bor. Saharning nafaqat o'zbek va dari tillarida, balki pashto va turkman tillarida ham ko'pgina qo'shiqlari bor. Uning qo'shiqlari nobligi, shirin va ravonligi bilan aholi yuragidagi zangni ko'tarishga qodir bo'lgan kuylardan sanaladi. Keling bu yerda ushbu qo'shiqchi haqida aholi so'zlarini tinglaylik. Men ismim Zabiulla Korgar, men Faryob viloyatining Antriyo ulusligidan bo'laman. Hunarmandimiz Ahad Sahar ko'p qo'shiq, yaxshi qo'shiqlari bordi. O'zbek xalqiga xizmat etgan bular qo'shiqlardan buni yodavarlik qilsak bo'ladiki, men seni jamolingga parvona bo'lay dilbar degan o'qigan qo'shig'i ko'p mashhur bo'lgan edi bir zamonlarda. Muhammad Ma'ruf Qalqon Faryobdan bo'laman. Ahad Sahar bir odam ijtimoiy, bir odam farhangdo'st, inson ko'p bir mehribon. Uni mardimimiz bu jihatlardan ham taniydi. Eri mardimni yuragiga to'g'ridan to'g'ri joy olgan edi bu. Xususan Sapot shamolga juda sevedilar. Menotim Faid Ahmad, Abdulahad Sahar darasi musiqiy, darasi farhangiy, ijtimoiy bir rol muvaffaq, rol muhim ular faoliyatga boradi. Bozmondalariga tavfiq, beshlar xudovand tilayman. Sahar Afg'oniston milliy radio televizionidagi mashhur qo'shiqchilardan biri edi. U Gulsurh guruhining qurgan kishilardan bo'lib va mazkur guruhni boshqargan. U Vajiha va Farid Rastagor va shuningdek Rashida Jola kabi mashhur qo'shiqchilar bilan birga kuylar o'qigan. Ammo keyingi yillarda Sahar o'z ona vatani bo'lgan Faryob viloyatida yashab va u yerda musiqiy sohasida faoliyatga boshladi. U qayerda safar qilishdan qat'i nazar, har yerda aholi ardog'iga duch kelgan. Uning qo'shiqlari o'zining yangi uslubi va ravonligi bilan aholi orasida o'ta mashhur. Ammo ta'assuf bilan u joriy yilda 55 yoshida hayotdan ko'z yumdi. Ammo uning ovozi va kuy qo'shiqlari abadiy qolishadi. Men same jamolingga parvona bo'lay deyman ishqingda qo'yib jono Bir yona bo'lay deyman
boqanda jamolinga boqanda jamolinga bu ikki ko'zim to'ymas boqanda jamolinga bu ikki ko'zim to'ymas qoyinade bo'lsinga haydona bo'laydinglar qoyinade bo'lsinga haydona bo'laydinglar menchami jamolinga menchami jamolinga sarvona bo'laydinglar ishqingda ko'yim jono daryona bo'laydinglar daryona Tashakkur.